сал үдэгээр сожин надад дээ калигийн бермэсэн тохозмоштох шиний гид гавзаад оёгын чобуг утгарама курктараса Тэгээн ошо дианыгээн Яна беш махал намаз оқиймам деді Оз дүгонасыны отасыға 8 ой зорланып келген қыз Шу иш болганыға ақылым етмей деді орыс Ту хатын қыз аламан дейді яна иплас Озын озы болып Жоғаныға қасқым Жоғаныға қасқым оқшы болып кен жоғады Кен жоғады ұша болып Ұша дейк 5-6 күндан бір сарсан сарғаббамма Мәңгі жүдейін көтті ярдан мейлі керек Дуа қылып зорымам Yordan berishilandi. Yoxud o'z qizini o'rtog'ini vannaga olib kirib, 8 oy bo'yicha orqa oldiga zo'rlab kelgan iflos ota. Albatta, video isbotlar mavjud. Hammasini hozir tomosha qilasiz. Aziz yurtdoshlar, bu orada sizlarga eslatib o'tkazishim joiz, ushbu videoda hozir o'sha zo'rlagan ota va zo'rlangan qiz tomosha qilmoqda. Ikki og'iz maslahatingizni, savolingizni, tavsiyangizni kommentariy qismiga yozib qoldiring. Qo'rqmasdan komment yozavering, chunki o'sha siz yozgan fikrlarda o'zlari shaxsan o'qiydi. Va albatta aziz yurtdoshlar, agar malol kelmasa, Qurbonov hayit bayramida hayitli qilish kerak sizlardan yagona iltimoschim bir dona like berishingiz iltimos qilaman. Hayitlik evaziga yo'q ukam u bir dona like oz hayitlik uchun deydiganlar bo'lsa, unda kattaroq sovg'a albatta kanalga obuna bo'lishingiz. Albatta Alloh o'z dargohida qabul qilsin qilgan ehsonchangizni. Alloh rozi bo'lsin deb qolaman, videoni boshlaymiz. Senga tumani bosilma. Do'stlik yo'lida turaman. 6 oy oldim, 8 ming shunaqa oy bo'ldi de. Bir biza cho'milib chiqardik-da hammomda. Qatta. Basseynda cho'milib. Kimnikida? Qo'shnimizniki. Qo'shningiznikida. Basseyn cho'milib, keyin hammomga cho'milishga kirardik hamma qizlarda. O'sha qizlar kimmi? O'rtoqlaringizmi? Keyin 4 qiz bo'lardi. U yerda dars qilardi, o'ynardi hammamiz. Bir kun cho'milishga kirib ketdim-da, sen cho'milib chiqgan ishda. Xo'p dedim. Keyin kirib ketdim. Bir o'zim. Keyin kirib ketganimdan keyin o'sha kiyim bo'ldim-da, eshikda qoladi kim? Keyin ochildi. Kim desam, keyin ochildi menda. Keyin narsa olsam bo'ladi unda. Kim ekan ekan u? Alisher. Kim Alisher? Mansurlik odam o'sha. O'rtoqlaringiz adasi bo'ladi. Narsa olsam bo'ladi unda. Xon dedim. Bo'pti unda, avval bir indim, keyin chiqib ketaman dedim. Keyin o'sha sekin chiqib ketganda sochimdan tortdi, to'xtatdi. Da orqaga yurdimda keyin agar xohlasam menga shu qizligini bermasang dedi. Azincha osh ichib ol dedi. Qizligini bermasang, to'xtamish tushingdan ketqazib, ichimda sharmanda qilib tashlayman, hammaga tarqatib tashlayman dedi. O'shandan keyin yo'q dedim. Bir ikki marta osha baqirdim, Nilfar bilan shunaqa baqirdim de. O'shanaqalarini aytib baqirdim. Keyin u aytdi de, manifodas yo'q, baqirganim bilan dedi. Keyin men yig'ladim. Keyin yo'q, yo'q, uni sochimdan tortib turdi. Orfitdi sochim dedim unga. Bu menga orqani o'gir dedi. Yo'q dedim. Bir kimga qarshilik qildim. Keyin o'shandan keyin kiyimim yechdi u orqamni ko'rgandan keyin. Keyin orqamga qoldi. Keyin unda bir ikki marta baqirib yig'ladim. Keyin oldingni ko'r dedi. Yo'q dedim. Keyin ko'rgan itarib tashladim uni. Keyin yo'q, qochmoqchi edim. Shov olibdi, keyin oldingni ko'rdi olmadi. Keyin ugurdim. Shundan keyin oldimga qildi. Oldimga kirganimdan keyin mani qo'rqdi. Keyin o'sha qo'rqgandan keyin kiyimimga qo'ydi. Men uni ko'rmadim. Keyin o'shanaqa kafelga o'xganda u ortib tashladi. Keyin eshik taqillab qoldi. Keyin eshik taqillagandan keyin eshik taqillab qoldi. Uni anaqa qochdi-da keyin chiqib ketgan to'xtadi. Bu kimga aytsa qo'lini oyog'ini chopib o'ltirib Kesal bot foraman dedi. Şim tapamay dedi. Keyin hop dedim de çıktım de. İşin açtım. Keyin Nilfar ben kırdıla. Kuldala de nime yığlamasın. Yığladın dedi. Yığlamadım dedim. Kulüp yapırdım. Keyin sen kuzinden bile ne diyor dedi. Keyin yığlamadım dedi. Adam kan dedi. Bilmeyim ben dedim. Keyin ulu hamumdan çıktı dedi. Keyin o yenge oken ki hamayan yakıştırlar indi dedi. Keyin o şey dinara hamum yıkırdı dedi. Hamum yakıştır oken de ki manı çakırdı Fadi dedi. Karaman kan babi atıp dedi. Kurdum dedim. Ayağım kanak kedi dedim. Kanak kendir dedi. Sen hın da bu dedi ki artbaşımız dedi. Antil atana verdi ki artbaş adı ona. Artbaş adı ki yürüyle musul taşıp gelemez dişti. Keyin ko'chaga chiqdi, musor olib, keyin musor olganimdan keyin endi burilib ketayotgan edi. Gapirishdi, orqang qara qolmayapti kiyimlaring. Keyin oyog'im qonib ketgan degandir desam, keyin bo'pti uyga kirib kiyim almashtirib olgan, noto'g'ri o'ylashadi dedi. Xo'p dedim, uyga kirib kiyim almashtirib
ketdim-da, almashtirdim-da. Keyin shundan keyin yurardim indamasdan. Hech kim yetmadi. Yetmadim. Undan keyin oys keldi. Ona oys kelgandan keyin hozir esimga tushib qoldi, o'sha nima edi? Oys kelgandan keyin alohida xonaga olib kirib ketdi-da. Ana alohida xonaga oys olib kirib ketdi-da. Siz o'tdingizmi? Ha. O'sha alohida xonaga olib kirib ketdi-da, oys kelib, keyin mana shunaqa ish bo'pti, qon bo'pti. Keyin sen gel şerikem hiç narsa kımadılamı dedi ki yo dedim hiç narsa kımadılamı desem ki hap öptü dedi ki çıkırken dedi ki eşi takılat eşini kulavalı diyor biz Allah'a da uzunmuz ki yaplaşamız da ki eşi takılat aç var dedi ki eğer maş kız yediyken bu siz karayın deyip yapardılar dedi herkese ben ki hap ona uzunuma dedi birinci soradılar. Keyin temadilar deb so'radiki, nima qilaman men qizim tengi qizga tegib deb gapirdilar. Keyin shundan keyin chiqib ketdim, uyimga buyoqqa keldim. Keyin shundan keyin ketmadingiz? Keyin nima bo'ldi? Uyoqqa bordingizmi yana o'rtog'ingizga? Bordim. O'sha ish bo'lgandan keyin qo'rqmadingizmi borishga? Qo'rqdim, 1-2 marta unaqa ko'p bormadim. Nima edi, o'zligi chaqirib kelishdi, yur, onlayn dars edi deb aytdi. Keyin yur, yur, boramiz. Anaqa ustoz san ana qavatdik qo'yib tashlayapti ustoz deb gapirishdi. Keyin oy men bora qoch, choralaring kichik qolmasin dedilar-da, xo'p dedim-da. Maktabda o'qiydi-da. U odam necha yoshida? U odam 38 yosh edi o'shini. 38 yosh. Siz? 14 yosh edim. Xo'p, keyin nima bo'ldi, davom etdingizmi? Keyin shundan keyin bordim, o'sha dars qildim, keyin qizlarim bir kimdi. Chiqazi vardı, men o'zim olib qoldi. O'zim olib qolgandan keyin shu ishlar bo'ldi yana. Keyin agar kimga to'raytsa, men shunaqa qilaman dedi. Chuq qo'y oyog'ini chopib o'tiraman, qo'rqittirasi. Xo'p dedim, indamadim. Keyin o'sha bir oy o'tgandan keyin o'sha anaqa qilgandan keyin uni qizlari yetgan ekan. Ikkita qiziga Dinara bilan Nilfariga. Men xato ishib qo'ydim desa, keyin men xato qo'ydingiz-da debdi. Keyin o'shandan keyin mashinaq Fatin qizligini olib qo'ydim degan ekan. Keyin agar kimgadir aytsalar, ularni ham qo'rqitgan, kimgadir aytsalar, mashinaqa qilaman deb, motor qilaman deb. Keyin ular etmagan hech kimga. Keyin Tomaris degan opachasi bor ularni. Jiyanida. Jiyanida o'shani qani jiyan Alisher. Mashinaqa bir chiqishibdi. Men sizga bitta gap aytaymi, yomon gap judayam bitta. Keyin hop hop etlar endi bitta keyin yo'q qo'rqamiz debdi rossiya. Kimga? O'sha Tomash degan qizga. Et berishgan kimmi? Keyin shundan keyin uluvchiligi bilishgan. Indishmagan? Yo'q, indishmagan. Keyin o'shandan keyin o'sha o'tgandan keyin bir ikki kun ichida o'rtog'im bilan urushib qoldim men. O'rtog'im bilan urushib qoldim. Keyin uni oyisini uyiga oyim bordilar. U katta janjal bo'lib ketdi-da. Kote janjal bo'lib ketgandan keyin uni adasi bilan oys urushib ketdi. Urushib ketdi. O'shandan keyin shu gap chiqdi oyimga. Undan oldin o'sha bir hafta oldinmi bilan ketayotib qoldim. Bilan ketayotib qolganimda shu ish ham bo'ldi. O'sha tegajonlik qilib shu ishini qildi. Keyin Nargiza bilan borib qoldilar. Siz bir o'zingiz yotganmisiz xonada? Yo'q. Kim bilan? Nilfar bilan yotdim. Ular o'sha ish bo'yotganda uyg'onishmadimi? Yo'q. Baqirmadingizmi? Baqirdim. Baqasiz ham uyg'onishmadi? Yo'q, ozim yo'q bo'ldi. Nima qildi? Birinchi bor orqamga qildi. Unaqasi bilandi, keyin oldimga qo'li bilan qildi. Men Ganiva Barnoman. Men shu bozor mahallasida yashayman. Dusi ko'chasi bilan qo'shnim bo'lishadi. Bular prekrasni taniyman. Qanaqa oila? Bu qiz ko'zmossiz o'sgan qiz. Hech bir bolalar bilan har xil gap gaplashib, tili yoki qo'lida telefon umuman ko'rmaganman, bilmaganman, sezmaganman даже. Hurmatini qilgan qiz, akasini ham besora ko'chaga chiqmasdi. To'g'ri o'rtoqlarga kelardi shular bilan. Chiqib ko'rib yurganlarini ko'rardim, lekin men bir janjal bo'lib, topolon bo'lib yoki bolla keldi orqangdan, shunaqa gaplarni umuman eshitmaganman. Masalan, men bu oilani hurmat qilaman. Men shu Qosima Fatimani onasiman, Qosima Dilmazaman. 10 kun oldin ko'chamizda janjal bo'ldi. Men chiqib qoldim. Qo'shnimizga kelib o'g'lingizni urishyapti dedi. Kim urmayotgan ekan deb chiqdim. Chiqsam, Qurbonov Alisher ismli erkakni birinchi xotini
Xotini, qizi mani o'g'lim urishayotgan ekan. Uni bo'ynida zasos qo'yilgan ekan, mani qizim etgan ekan uni. Keyin janjal to'polon bo'lib ketdi. Uni onasi kemanga qarab, "Siz bilasizmi?" dedi. "Mana mashi erim Alisher dedi, siz ham qizingizning nomusiga tegan, bizib qo'ygan mana mashi bo'ladi" dedi. Men o'sha yerda o'zimni yo'qotib qo'ydim, keyin o'g'limni topdim, ko'chadan qidirib, bu qo'shnimning oldiga keldim. Qatta qanaqa doktor bor, olib borishim kerak dedim. U kishi ayanaqa erkakni nimasi ikkinchi xotini kirib keldi. Ketidan keyin o'g'lim borib, u erkakni yetaklab olib keldi, topib, shu bilan janjal to'polon bo'lib ketdi. "Nima qilgansan qizimga?" desam, 10 kun oldin bu uni sinfdoshi emas, endi opasi, 1 yosh katta. O'sha Alisherni qizi, o'gay qizi oshxonaga kirsam yig'lab o'tirgandi. Keyin mayli, "Nima yig'lamasan? Yig'lama bo'l" dedi. Endi uyidligida janjal bo'lgan ekan. Dodasi bilan adasi urushgan, o'tirgan ekan, ichib so'kishayotganda haligi qizi turgan ekan. 18 yoshmi, 17 yosh qizi turgan. Keyin dodasi aytgan, "Nima qilib turibsan, erkaklarni oldida?" desa, "Men adam oldida turibman" degan. Adasi keyin otasi bilan urushib ketgan. "Mani qizimga nima bunaqa gapni gapiryapsan?" deb. Keyin ularni kirib qoldim, kirsam qizi oshxonada yig'lab o'tiribdi. "Nima yig'labsan, Nilufar?" desam, "Dodam urushdilar, shu adam bilan oldilarda so'kishib, erkaklar so'kishib o'tiribdi. Nima qilyapsan bizani oldimizda?" dedi. "Bo'ldi, yig'lama" dedim. O'sha yerda keyin qizim kelib qoldi ko'chada ukasini yetaklab. Keyin Nargiza chiqib qoldi, uni ikkinchi o'sha ayoli chiqib kelgan. Men aytdim, "Fotima, men xabarim yo'q edi bu narsadan, bunaqa ishlar bo'layotganidan. O'zimga juda yaqin olardim bu oilani. O'zimga ishongandek ishonardim. Qo'shlarim gapirsa ham, yo'q, bular yaxshi" derdim. Keyin chiqib kira qolsam, Fotima o'sha yerda ana qizning yonida bo'lsa, "Mayli, bitta o'z ekan qizingni, senga ishonib tashlab ketdim" dedim. O'sha kuni qizim ularnikida qoldi. Pierre talab keldi, hech nima bo'lmagandan qildi. Shu kechqurunga borib, o'sha gapni eshitdim. Uni orasida 2 kun o'tibdi. 2 kun o'tgan o'sha gapni eshitdim. U xotini ham ko'ribdi o'sha narsani, o'sha ish bo'lganini ko'rib, bilib turib, erim qoniqdi-ku, bo'ldi, bo'ldingmi degandek qilib, erini bo'ldi yur degandek qilib, urib-urib olib chiqib ketganmish. 39 yoshli erkakni urib-urib, "Nimaga o'shanda kelib menga bir og'iz qizingman na qildi-yu, eshikni ochsammi, eshikdan o'tib ketyapsan" quchoqlashayotgan ekan. Kayibini qondirib olgan degan quchoqlashib yotadi. Haligi qizini o'rniga mani qizimni nima qo'yib ko'rmadi o'sha. Bu yetim-ku, otasi yo'q, yetim. Nimaga qo'yib ko'rmadi o'sha narsani? Qasi vijdon bilan yana 5 mahal namoz o'qiyman dedi. Haqqa 5 mahal namoz o'qiydi. Eridan talog'ini olib olib yashayotgan bir ko'chadan kelgan. Bularga yoshik anaqa nima deshi ham oti yo'q deb bilan nomi yo'q. Itamlari, itam mashnaqa qilmaydi. Itam bolalariga tegmaydi. Men uni qizlarini qizimdek ko'rib, bolalari ko'chada qolsa, "Kellaring mana bitta shu yetimlarim haqqini ham yarmini berib, kiyinglaring, ichlaring" deb boqib o'tirganim rahmati, juda katta rahmat eshitdim. To'g'ri, qizimda ham ayib bor, kelib bir og'iz aytmagan, o'sha kuni mana shunaqa qildi deb. Lekin eri xotin ikkalovi, "Sen mani erimni qondirmasang, men ko'chada qolsam, erim haydab borsa, seni sharmanda qilaman" degan. "Agar Nargizga, mani xotinimga bitta narsa gapiradigan bo'lsang, men seni ko'chada sharmandani chiqasaman" deb uni qo'rqitgan. Buni miyasi ishlamaganki, bo'ldi, sharmanda bo'lsam sen ham bo'lasanki, demagan. Deb ham o'ylaydigan qiz emas. 15 yosh qiz nimani o'ylaydi? Mana kecha ham ushlab olib, "Nima debdi, sen nima deb yurib, oning nima deb yuribdi" debdi. Men hali ko'chada hech kimga hech nima deganim yo'q. Hamma ko'chadagilar mana shu uyimdan eshitgan gapni eshitib yuribdi. O'sha kuni shunaqa gaplar gapirdi erkakni o'zi. "Ha, haqiqatdan qildim, qo'limni tiqib qildim. Yana xotin qilib olaman qizingizni" deb bo'tdi menga. "Xotin qilib olaman qizingizni" dedi. "Mana shu qo'shnilarim turibdi, xotin qilib olaman" deydi yana iplos. "Men bu oilaga keladigan bo'lsam, nima desamkin, bularni o'zligini mayda chuda janjalligi, boshqa qo'shnisiman. Mayda chuda janjalligida aralashganimda bundan bir hozir adashmasam 7 oymi 8 oy oldin bu ayol bilan o'rtaligida shu qizi o'rtasida qanaqadir nizo o'tib qolgan edi-da, mashhdi tarbiyasi to'g'risida. O'sha Qurbon va Alisher devatganlarni ayollari, men ham shu yerda o'tirgan edim. Men o'z tarbiyamga olaman, Dilnozibi, bu qizni men o'z tarbiyamga olaman, bo'ldi, menikidan chiqmaydi" degan gaplarni eshituvdim. Bu nima bo'lganda unda? Unda man aniq esimda yo'q nima janjal bo'lganini. "Ha, akasi buni chiqmasin u yoqa" deganmidi? Akasi.
Şu bu kız geldi yiyip giden şu arada şu gelişken de ben bunu hakikaten öyle gelme koşması bu yalnız ayol ortası yok başıda bunge şu kızı terbiyesine uzana kızın masiga agendi işan gelmendi işan oldum lakin çıkıp geçken de bu ayol ge etken mi koşnum ge barba kızın ge ihtiyat bu ona sen barba ne hakkı koygen diganimda shu gapimni eshitib qolganda otasi aytgan, "Bu qizi etishdi anaqani. Qizi meni o'zini otasidek ko'radi. To'g'rimi Fatima, gapir. Adam adimmanmi? Dedi qizim, "Ha, adamsiz-ku" degan gaplarni gapirgan edi. Eshitgan edim shu gaplarni. Endi shuncha narsaga ko'z oldimdan o'tib turib, bu qiz o'z otasidek ko'rib, ushlanib kirib chiqib yurib, shu ish bo'lganiga aqlim yetmayapti, to'g'risi. Birinchi kun shu narsani eshitgan kunim onasi yig'lab mani oldimga yugurib keldi. Dilorampa dedi, mashinaqa shunaqa ish bo'pti dedi. Yordam bering, qatki nima murojaat qilsam bo'ladi dedi. Qatki murojaat qildik. Ma, Brezikki chaqirdik. Brezikki olib ketdi. Anaqaga bordik. Zangeta nimasiga, Rovdasiga bordik. O'tdan keyin un tergovchi Sabirjonov anaq Shohruh tergov qildi, bizani yozdi, uni ham yozib. Keyin ertasi kuni bularni anaqa xotin bola chaqa buni sinfdoshlarini chaqirishdi. Ular endi yolg'on ko'rsatib, aniq ko'rsatma berib kelishibdi. Yolg'on ko'rsatmaligi ham ma'lum. Chunki ana Toma degan jiyaniga 11-iyulmi kuni qizi bilan yotib qolgandi, o'sha u qizi imtihonga turib ketgan, kelganda tog'asi tegan o'sha jiyaniga. Lekin u kimdir eshik taqilatib qolgan, baxtiga ana qilib chiqib ketib qolgan. Jiyaniga ham tegan. Jiyaniga ham tegan. Keyin bunga chiqib etgan. Menga ham tog'am tegdilar, senga hech nima qilmagan bilan deb etgan. Keyin nimagan ekanmi? Yo'q, keyin qarang endi gapni. Keyin men nima meni qizimga etdim bunaqa desa, men просто bilmoqchi edim, menga bilib bergin deydi. Sen o'zingni anaqini bizib nomusingni bizish uchun dedim, ana yomon anaqa nomingni yomon bulg'ash uchun meni qizimdan просто so'rab olish uchun shu gapni gapirdim desam, "Ha" deyapti, "Yolg'on gapirmagin" dedim. "Ha, Dilnosba tog'am tegdilar" dedi. "Faqat hech kimga yetmaydi. Nimaga yetmasa ekanman" dedim. Tegan nima qiyin? İştanını kimin nima qilgandi? Senga nima dedi? Menga aytdi, "İştanımı yechdilar, tuzugim yechdilar" dedi. Keyin o'shandan keyin ishi taqilib qolib, men chiqib ketdim dedilar. Shundan keyin ular keyin kirmadim dedi. Ular ketib yotib qolmayapman dedi. Uyg'oq bo'lgan ekan o'shanda. Hmm. Indamagan ekan. Yo'q, uyg'oq bo'lgan. Uyg'oq bo'lgan. Ha, просто yotgan. Yo'q, yotgan, telefon tiktilab yotganda o'sha paytda kirib, keyin o'zini uxlayotganiga savolganda, bir ikki marta toma-toma degan, keyin uxlayotdi deb o'ylagan, keyin uni quchoqlagan, ko'kragiga tegganda, keyin pastdan kimiga chokkanda o'tirib, "Temayin" degan, keyin o'sha hamma narsasini yechib, anaqa pastiga samanga qizligini bergan deb gapirgan. Gapirgan ekan deb qiz etadimi? Aytaymi, bundan gap olish uchun. O'zini nomini bulg'ash uchun meni qizimga yetadim. Bu narsa ham bo'lganda. O'zini qizi o'sha 8 oy oldin bitta o'zi qoldi. Dinara degan qizi bor. U birinchi xotinidan. O'sha qizi ham bitta o'zi turdi, necha marta yalinib chiqdi, mayli qiz bolani bitta o'zi deb men shunchalik ishonib o'zimni qizimni berib qo'ygandim. Ha, bitta o'ziligi uchun. Bitta u, ha, bitta o'ziligi uchun. A bu qizini chiqazi meni qizimni olib qolar ekan deb Dilnozibni botib yuring. Keyin qiz 2-3 marta yig'lab keldi, adam menga tegyaptilar, men o'yladim, uryapti deb o'yladim u. Ha, mayli, men bitta o'tira qol dedim. Yo, men ketaman, menga pulingiz bo'lsa berib turing, meni pulim yo'q dedim. Pulim haqiqatan pulim yo'q edi. Antan Zilol Kenedan magazinchi bor, Zilol Kenedan 2000 oldi deb ketdi. Nima ish qilasiz? Men xonadon tozalayman. Boquvchim yo'q. Boquvchim qazo qilgan. 3 nafar farzandim bor. Mani o'g'lim 19 yosh. Qizim 15 yosh. Bir yoshi 2 oylik bolam bor. Menga juda ham katta yordam kerak. Men 5-6 kundan beri sarson sargardonman.
Oxiri ilojim qolmadi, mana shu ishni qilishga ilojim qolmadi. Menga juda ham katta yordamingiz kerak. Juda katta yordamingiz kerak. Tergovchi ham darji meni mensimayapti. Sizni obor, meni olib borib keling desam pulim qolmadi. Oxirgi yo'lga mana kecha o'tgan kunni o'zida mana qo'shdim ketdim. 500 ming ketdi bitta olib borib o'sha kutib turishiga mashinani. 102 qilsam hech qaysi boring anaqa tergovdaku ishi tergovdaku ishi. 500 ming kimga berdingiz? Ben taksiçiye verdim. Taksiçi. 2 saat 2 saat 20 minden kutup durarken. Keçi 5 dakika vardık. Oşu cuma günü. Sampi'ye vardık. Anakı Taşmi'ye vardım. 14. ben liseye vardım. Maxim gördük gibi. 2'ye vardım. Kaçıp ki yanımıza da kızım. Ozu gözü anakı kıvat genekken. Bana koşunum kordu barna. Ozun ozu boğup. Canlıge kastım akçı. Canlıge kastım akçı. Bu atken cöyde. Kıvat gencöyde uşa varmış. Uşadık. Skori çakırdık. Skori'ye uşattı. Nimaga olib bordi? Ray centerga o'sha yerdan tashab ketdi. 102 ni chaqirsa kelmadi. Men ket bo'ldim, o'sha orqamdan bu yoqqa kelibdi, banisiga bormadi. A o'sha Sobirjonov, Shohruh tergovchi, men sizga qarzim yo, doljim emasman, olib boradigan. O'zingiz boringda hal qilib keling dedi. A o'sha kuni soat tergovchi bilan borganimizda 5 gacha tergov qildi. Keyin bu Qurbonov Alisher uyiga keldik, rasmlarga olishdi. Shu bilan o'zingizlar ketaveringlar bo'ldi anaqaga nima o'tkazishga dedi anaqadan ekspertizada ekspertizaga borsak aziz degan ekspertiza qiladiganchi baraka topsa men bilan necha kundan beri kurashib yotibdi proktolog topolmayapmiz proktolog Andijondan ertaga xudo xolisa dushanba kuni yetib kelar ekan spravka bilan boramiz xudo xolisa ertaga bitta o'sha ishim bitsa qolganiga Allohdan Mana sizlarga o'xshagan yaxshi insonlardan duo qilib so'rayman, yordam berishingizni. Hozir hatto yolg'iz boshi bilan qotibdi bir o'zi. Men eshitishim bo'yicha hech qanaqa yordam qilinmayotgan ekan bu ayol bilan gaplashdim. Yolg'iz qolib ketdim deb. Mahalla eshitganligi o'sha necha kun bo'ldi. Yo'g'imda kelishibdi, mayli ko'rmanman. Lekin bir oy oldin kelib ketgan rasmni tashlashyapti bordim deb. Nima qilishadi yolg'on gapirib. Ro'zg'orimda darsi yog'im yo'q, ovqat qilishga mana mash qo'shlarim olib chiq beryapti. Bir kosa ovqat bo'lsa ya. Ochiqchasi ushbu videoga o'xshagan videolar joylasak, ko'plab komment yoki aytaylik, ko'plab fikrlar aynan savol tariqasida bo'ladi. Ya'ni savol nimaga 8 oy bo'yicha qiz zo'rlanib kelgan? Nimaga o'sha paytda hozir video qilgandek gapirmagan? Nimaga o'sha paytda ota-onasiga aytmagan? Nimaga o'sha paytda o'zida bu narsani jal sorib hammaga o'sha nima deydi aytaylik e'lon qilmagan degan fikrlar. Albatta bunday holatlar jamiyatimizda ko'p bo'lib turadi. Bizga ko'p murojaatlar keladi va 99% inson bu narsani ommaga olib chiqqani qo'rqadi. Hattoki ota-onasiga aytgani ham qo'rqadiganlar juda ham ko'p. Va eng achinarlisi shuki o'zini jiyanini, tog'a jiyan aytaylik, amaka jiyan zo'rlab kelayotganlar yoki buzib qo'yganlar ham jamiyatimizda juda ko'p uchraydi. Albatta, ko'pchilik yosh aytganimdek, ommaga olib chiqishdan qo'rqadi, uyaladi va sinot qiladi. O'shaning uchun ham ichiga yutadi. Lekin qaysi ma'noda pichoq suvakka taqalganda esa bu videoga o'xshagan video tayyorlashga qilishga majbur bo'ladi. Albatta, aziz yurtdoshlar, men realist insonman va har doim ikki tarafni o'ylayman. O'sha zo'rlagan ota Alisher aka ham video murojaat qilishini bizga bog'lanib, o'z o'sha tarafidagi bo'lgan voqeani tushuntirishini iltimos qilgan bo'lardim. Zero hozir ikki tarafni eshitmasdan bir tarafni eshitib qaror qilish, o'sha narsaga deyarli javob olish bu noto'g'ri deb o'ylayman. Har doim ikki tarafni eshitish kerak. Nimaga? Chunki ushbu videodan keyin ozgina sannenya, ya'ni kelanishlar mavjud. Sababi nega o'sha qiz, bilasizlar, mana o'zi ham videoda aytdi, orqa oldimga qildi dedi, juda ham og'ridi dedi, yig'ladim dedi, qo'rqdim dedi. Lekin ota-onasi darsini qilib qo'y desa, qayta-qayta o'sha uyga o'zi xola bordi.
nimaga? Bu albatta eng katta savollardan biri. Bilasizlarki, agar birorta qiz biron yerdan qo'rqsa, aytaylik, maktabga kerak bo'lsa bormaydi, yo'q qizlar bor. Prosta maktabga borish zerikarli deb turib, umuman maktabga qadam izi qilmaydiganlar. Onlayn bo'lsa tim bo'li erkinlik bu ham jud bo'lgan bir pallada, ota juda qatti zo'rlagan bir pallada qo'rquv bo'lib turib ham o'sha yerga yana qadam ranjida qildi bu qizaloq. O'sha katta bir savol bor. Albatta bu savolimizga ulardan keyingi videolarda javob olamiz degan umiddaman va albatta iloji bo'lsa o'sha ikkinchi taraf ham o'zini bo'lgan voqeasini gapirib bersa, menimcha yana ham o'sha bizni ichimizdagi savolga javob bo'lgan bo'lar edi. Albatta sizlar bilan men Muhammad Jomadiyev bo'ldi. Qisqa video daqiqalar orqali yana ko'rishguncha deb qolaman. O'zingizni ehtiyot qiling. Siz Maksimadiyev kanalida edingiz. Ko'rishguncha xayr.